Aytilgan qaymoq mana aytilgan. Mana qaymoq. Bu ertalab zo'rdan ham ne qilasiz qarang. Voh! Mazzaligini qarang, işte baxmalli, hali toylarga baxmal kiydirishadi-yu. Ashiga Toylar bolasi buqa eston so'ragan ukalarimizga 1.35 bo'ylari 20 ta sutigidan so'raganlarga. Arzonchi Muhammad akamdan bugun xudo xolasa kinoni o'ta qattiq bo'lyapti akalar. Mana qarang tapalag'idan, bo'ydoridan, yapalag'idan, bolasi buqasidan. Bunachar xudo xolasa ikkinchi sigirimiz. Shvetidan so'raganlarga 15 ta sutigidan bolasi buqaligidan so'raganlar. Bormi? Bola 5 kunlik buqa, 3-qoringa. Mana qarang. Arqanni yechib olmabsizlar. Bolasini. Shu yechib yuboring. Yechib yuboring. O'zim obunachilarga ko'rsatib buni akalar, bu qarang ko'ryapsizmi? Ushasiz chiqadi, ushasiz. Bunachar xudo xolasa tayyor bo'g'oz olib tug'dirib o'zim xudo xolasa maza qilib sog'ib ichaman degan obunachilarimiz bormi? Xolalarim xudo xolasa. Aziz obunachilar, xudo xolasa birinchi sigirimiz bo'g'oz, yetugi. Mamajon aka, qanchaligi qolgan? Bir haftada ikkisini qaymoq 15 ta sut. 15 ta sut. Bola buqa. Nechinchi qoni? 3-chi. Bolasi buqaligidan shvet so'ragan ukalarimiz bormi? Xudo xolasa. Sho'valarni qarang, sho'valar. Bitta ovozni eshitdingiz. Qarang go'zalligini bo'zaydi. Tayyor buqa-ding. Tayyor buqa. Gelinlari ham 4 joyda ekan. Mana obunachilar, arzonchi Muhammadjon akamizdan xudo xolasa bolasi buqaliklaridan, estonidan, shvetidan so'raganiga tayyor. Ikkovi ham bolasi buqa. Bu tomonda yetuk bo'g'ozimiz bor. Xudo xolasa bugun naqlarni suv tekin qilib yuboraman, tillozni chaqirdi. Xudo xolasa ko'ramiz endi. Gapga javob bo'ladimi, yo'qmi? Xudo xolasa video davomida ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum, hurmatli Tilloz kanalining ashaddiy obunachilar, YouTube chorli ishqibozlari, sigir ishqibozlari, bo'g'oz ishqibozlari, hurmatli obunachilar. Hafta kuniga xudo xolasa yakshanba dam olish kuni 2026-yil. Bugungi sanamiz xudo xolasa 25-yanvar. Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvani Qo'shkechiyda xudo xolasa. Muhammadjon akamizning xonadonlariga tashrif yurganmiz. Ikkovi ham bolalari buqaligidan, aziz obunachilar. Xudo xolasa chiroqli yurgizib nahnolar haqida videorolik tayyorlab beramiz. Gaplarni so'zlarimizda xato kamchiliklar bo'lsa oldingizni uzr so'raymiz. Mana bunaqa buqalari bor akalar. Shalpan quloqlari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tillo tuzimisiz, charchamang. Ishlaringiz yaxshimi? Xudo xolasa mana bugungi tongimiz hammaga muborakli bo'lsin, barakali bo'lsin. Alloh hammaga bersin. Nimaga hammaga bersa, bizga ham beradi hamma qatori. To'ppa-to'p. Mana xudo xolasa bugun chiroyli berganda ham halolidan bersin. Halolidan. Eng barakasi ashunda. To'ppa-to'p. Mana hamma yo'qda to'g'risini aytib solsak, obunachilar men kommentlarni o'qidim, ko'p rahmat aytdi. Ilohim shundan adashmaylik. Oxirigacha shunday ketaylik. Vohadi akalarimiz mana rosamollarimiz so'rashdi. Musofirdagilar, o'zimizni vodiydek, Toshkentdagi akalarimiz hammalariga salom. Xudo xolasa mana chiroyli, go'zal bo'g'oz, chiroyli mana shvet, chiroyli mana estonlarimizdan yana uchovi ham buqami? Uchovi, ikkita buqa. Uchovi ham buqa. Bu ham buqa, qonnidagi ham buqa. Xudo xolasa, yaxshi niyatda buqa beraversin. Obunachilarimiz xursand bo'lsa bo'ldi. Keyin Tillo bitta nimadan vohadan bitta tog'a telefon qildi-da kecha. Telefon qilib, haligi ikkichini, haligi molimiz sotuvdagi to'qolimizni. Ashnaqa ikkichini rosa suti beradigan bo'lsa dedi, mana buga 2,5chini toza suti boridan olib kelib qo'ydik. Qaymog'i bor. Qaymog'i 2,5chini adashib ketdim uzr. 2,5chini qaymog'i boridan mana Tillo. Shunday tortadi, ammo rosa ser qaymoq. Ikkovi ham qaymoqlardan ajradi. Sutyoqdan, o'g'izdan ajrab, halol pok suti bor mana. Bolasi necha kunlik? Bu bolasi 5 kunlik Monika Tillo, novvos mana. Uzun beribdi. Uzun bola katta o'ta ham. Juda go'zal mana. Ich kettilari, nimalari yo'q. Kallani ham ko'ring mana. Sersalari bilan. Sersasi bilan mana. Tillo 5 kunlik. Bungacha shvetimizga. Bu shvetimiz ham mana. Baxmallarda. Buldokka o'xshaydi, baxmalli. Hali toylarga baxmal kiydirishadi-yu. Ashiga toyni nimasini bersin dedim-da bunga. Go'zal ekan. Bunimiz ham 5 kunlik, ikkovi 5 kunlikdan. Aka nechta sut beryapti mana estonimiz? Mana estonimiz 20 ta suti bor. Yuvoshmi mana? Yuvoshligi behijola. Shovani qarang. Mana. Men o'zim obunachilarga ko'rsatib buni akalar, bu qarang ko'ryapsizmi? Ushasiz chiqadi, ushasiz. Voy, yomon ekan, uzunligi, uzunligini. Sog'ib maza qilsa charchamaydi odam. Soqqan sari soqqis kelaveradi. O'ta yuvosh. Yumshoqligidan 20 ta sut bola buqa. Bola buqa 20 ta sut. Nechinchi qorin? 3-qorin. 3-qorin. Yondim. Bunimiz shvetimiz mana. Bolasi buqa. Buni ham suti
Shu 15 taga beraveraman buni ham. 15 taga Ha, beramiz. 15 taga beraveraman. Qaymog'ini ko'rdingizmi, ko'rdingizmi? Qaymog'ini ham ko'rdim. Ikkichini qaymog'i bor bunda ham mana. Taydi, qarang. Ikkichini qaymoq 15 ta sut. 15 ta sut, bola buqa. Nechinchi qori? 3-qori. Yemma. Ikkovi ham 3-qori. Keyin bu yetik bo'g'ozimiz bor mana. Qanchaligi qolgan buni? Bu shu bir haftaga bormaydi. Bir hafta desam 2 kunda ham tug'ib qo'yyapti. Mana idish solishni boshladi mana. Xudo xolasa yuvoshligi, xotirjam, behijolat. Idishda ham zo'r soldi. Idishda ham zo'r soldi. Go'zal. Sifati chiroyli ekan. Sifat chiroyli. Maza qilib sut qaymoq ichaman deganlarga xudo xolasa mana go'zal mollarni yetkazib beramiz. Yetalab ko'rsataveramiz. Yetalab ko'rsataveramiz. Obunachilar, xudo xolasa tayyor bo'g'oz olib tug'dirib o'zim xudo xolasa maza qilib sog'ib ichaman degan obunachilarimiz bormi, xolalarim xudo xolasa. Aziz obunachilar, xudo xolasa birinchi sigirimiz bo'g'oz, yetugi. Mamajon aka, qanchaligi qolgan? Bir haftada, bir hafta. Bir hafta. Nechinchi qorin? Ikkinchi qoringa. Ikkinchi qoringa bir haftaligi qolgan. Yetug bo'g'ozimiz. Mana qarang. Yuruvlari ham boshqacha ekan-a, buni janavar. Bu qorda ehtiyot qilyapti, seg'anib ketmaydi. Bu osam juda mana, qarang yurishini, chopishini juda chopardi bu. Qorda boshqacha ko'rinadi. Qorda oqlik bo'lsin shu. Odamlarning uyiga oppoq barakali bo'lib kirib bor. Dastlabki qanaqa? Dastlabki butun O'zbekiston bo'ylab. Butun O'zbekiston Butun O'zbekiston bo'ylab. Dastlabkida muammo yo'q. Ikkinchi qoringa bir haftaligi qolgan ekan, akalar. Kelishib olsak tug'dirib ham beramizmi yo? Tug'dirib ham beraveramiz. Xizmati bepul. Bepul tug'dirib. Novoz tug'di, buna bo'ldi yo'q. Narx qo'shishimiz yo'q. Barakadan keyin ashi pulga tug'dirib beramiz. Korobkalari ham chiroyli ekan janob. Mana qarang akalar. Yo'g'onligi ham yaxshi ekan. Yemoq-ichmoq ham yo'q joyda. Yemoq-ichmoqlik ham yo'g'i xotirjam. To'xtatingchi aka, narxi nechi pul aka? Narxi ozon. Bo'ladigan qilib ayting, qolaveradi. Tillo talashmaydigan qilib aytaman. Bu xudo xolasa olgan odam baraka topadi. Rahmatini aytsa bo'ldi menga. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasi. Tillo 32 million. Kam bor. Endi kami yo'q desam bo'lmaydi, maylicha kami bor. Obunachilarimizga. Videoda bitta aka. So'ramaydigan Dangal qilib. 31 million. Bor ekan. Bor baraka. Yana kam bor. Yana kamaytirib bor. Baqa yuring, ha ketdingiz. Yana kamaytirib beraveraman yana. Yana kam bor, yana dastavkalari bor. Mana qarang, o'zi qizishni boshladi. Qizidi mol mana. 31 million butun O'zbekiston bo'ylab kam bor, yana dastavkalari bor. Aziz obunachilar, ikkinchi qoringa, qora olasidan so'raganlarga bir haftaligi qolgan. Obunachilar, xudo xolasa ikkinchi sigirimiz. Shvetidan so'raganlarga 15 ta ustigidan bolasi buqaligidan so'raganlar bormi? Bola 5 kunlik buqa, 3-qoringa. Mana qarang. Arqanni yechib olmabsizlarda, bolasini. Shu yechib yuboring. Yechib yuboring, maza qilsin bir. Yayrab chopadi, yeching buni. Chopsin. Bo'ynidan yechib yuboring. Onani yurgizdiring aka. Mana qarang. Ha, endi mana o'ziga keldi. Bola buqa, 5 kunlik. Bembi. Bembi degan. Buna bo'zaklarni multfilmda ko'rishardi tillo. Mana qarang go'zalligini bo'zaydi. Tayyor buqa deng. Tayyor buqa. Yelinlari ham 4 joyda ekan. Maza qilyapti bu janob. Ko'chaga chiqib. Sheri yo'q, shu qorbola o'ynagisi kelyapti rosa. Buqaligini so'ragan xolalarim juda ham ko'p. Ki yuvoshligi zo'r mana. To'xta deysiz, to'xtaydi tillo. Buni ushlab turing mana. Mana shu yerda sog'ib berayman. Qarang kallani, beg'iborligini qarang, buqani. Buni ushlab turing, Sardor. Uni qarang, tillo. Yuvoshligi ham zo'r, a? Yuvoshligi zo'r. Qarang. Bu sut qarang mana. Chivorsiz ham bo'laverar ekan. Chivorsiz ham bunday qilasiz mana. Bu ertalab zo'rda bunday qilasiz qarang. Voh, mazzaligini qarang. Shakar ham solmaysiz, shakari ham o'zi bilan. Buni qarang mana. Hat jonavor. Bolani ham udal berdi. Aka nechi pul aka? Arzon. Bo'ldi. Bitta qiling bo'ldi. Tushirmaymiz. Yo'q, tushirimiz. 33 million deyman dedim tillo. Tushirmaymiz 32 million bor baraka. Bor baraka bo'lar ekan. Bolasi buqalikni ham narxini sindirib olsa bo'ladi. Sindirib yuboraman buqalikni. 15 ta sutga aziz obunachilar 3-qoringa bolasi 5 kunlik buqa shvet so'raganlar. 32 million butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor, yana kam bor. Yuvoshligi, yeb ichish, tan jon sog'ligiga bir hafta so'roq savollari bilan. Mana qarang.
Obunachilar, bolasi buqa Eston so'ragan ukalarimizga 1.35 bo'ylari 20 ta sustigidan so'raganlarga. Arzonchi Muhammad akamdan bugun xudo xolasa kinoni o'ta qattiq bo'lyapti akalar. Mana qarang, tapalag'idan, bo'ydoridan, yapalag'idan, bolasi buqasidan. Ki bo'y ham katta tillo mana. 1.35 plus kelaversa kerak. Ashaqa 1.35 kilos. Mana qarang, tutaylarni. Hali 2,5 chini qaymog'iligim. 2,5 chini qaymog'i. 2,5 chini qaymog'i bor. Malades. Bola buqa. Aha. Tayyor deng. Tayyor. Gazi kuchli ekan lekin, gazi sifat kuchli ekan bu. Bola buqa ichga ketdilar yo'q mana, o'ynab turibdi akalar. Rejimda yo'q. Rejimda emizilgan molli bo'y payt shunaqa turadi. Mana qarang. Uni qarang, sog'lomligini qarang, chopadi. Qorda ham uchaverar ekan. Ucha qorda. Bolani ham qarang, bolani ham uchishini. Seg'anib ketaman, yiqilib ketaman demaydi. Baquvvatda oyoqlar ham baquvvat. Sertsasi bor. Aka, xalqim uchun bitta. Xalqim uchun. Go'zalini bitta. Maza qilsin odamlar. Men duo talabman, bilasiz dillo. Duo qilsa, qancha duo qilgan sari yuragim eraveradi. Yo'q. Duo olgin deydi, ko'karasan deydi. Pul topilaveradi. Duo yaxshi. Tillo, bu mol mana o'zingiz ko'ring. Narxini misol boshqada bo'lsa 40 million, 45 million narx qo'yiladi. Menda uni bakka olib keling bolasini. Menda unaqa narxlar yo'q. Arzonchimi, arzonchi. Shu Tillo 38 million. Kam bor. Kami bor. 37,5 million. 37 million. Bor baraka. Aka, xursandchilikda. Xursandchiliklar. Bittadan yangi O'zbekistonga yangiliklar bossin. Mollar bonus. Bor baraka. Buni qarang, sog'ilishini qarang, ushab turing. Mana qarang. 37 million O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor yana kam. Aka, yaxshi kam bor, a? Kami bor, kami bor. Sog'ib beraveramizmi? Sog'ib ko'rsataveramiz. Obunachilar, xudo xolasa boshlandi. Boshlanganda ham Estonimizdan sog'ib e'tiborlarga ko'rsatib beramiz. Bolasi buqalikda. Xolalarim mazza qilsin, xolalarim, aziz obunachilar, Eston olib xudo xolasa qaymog'idan sotib foydalandim degan joylar. 20 ta sutga 3 qoringa bolasi tayyor buqa. Bu qo'yganda ham sertalari bor edi, akalar. O'ng tomon, chap tomon bemalol sog'ilaveradi. Farqi yo'q. Ag'idan sog'asin, bag'idan sog'asin. Boshlandi Estonimiz. Mana qarang. Yorib qo'ydi jonim. Bolasiga ham cho'qoq kezelik endi, bolasi ham cheng bo'lsin. Qo'ying. Suylach. Qani ketdi-ya. Aytilgan qaymoq mana aytilgan. Mana qaymoq. Qo'ying paqirni pastga. Sigirimiz xudo xolasa aziz obunachilar, boshlandi. Buni ham videoda e'tiborlarga sog'ib ko'rsatib beramiz. 15 ta sutigidan bolasi buqaligidan shvet so'ragan ukalarimiz bormi xudo xolasa? Sho'g'alarni qarang, sho'g'alar. Bitta ovozni eshitaylik. Boshlandi. Shvetimiz ham xudo xolasa pashti sog'ib bo'lindi aka. Ama sut serob hali. Billo. Videodan sog'averasiz aka, o'zi bilinib ham turibdi. Mana shu video cho'zilib ketmasin deb buni qarang. Voy, qo'yiqligini qarang. Hovurdi qarang, hovurdi. Estonimiz sutlari, shvetimiz sutlar. Joni sog' bo'lsin aka. Tillo, bittadan lakni bossin, kommentariyada go'zal-go'zal so'zlarni yozsin. Xalqimiz uchun biz tayyormiz xizmatda.